Voy, opajonlar, uychaga mazza qilib kiyadigan asal mana shunaqa ko'ylaklar keldi. Xohlasanglar, manga o'xshab yeng ulab olib, o'tbetlarga ham kiyib chiqib ketaverasizlar, opalar. Narxini eshitdinglar sizlar, atigi 50 mingdan, opalar. Ustimdagi shunaqa asal ko'ylaklarni mana shunaqa bir 30 xilini iliq olib keldik. Mana, operatorimiz olib kelsinlar. 50 mingdan, 50 mingdan shunaqa масло dan asal ko'ylaklarimiz keldi. Расцветка lar 4000 xili bor. Hozir man sizlarga bittalab ko'rsatib tashlayman. Mana bularni qaranglar, mana bularni qaranglar, mana bularni qaranglar. Mana shularni hammasi, yana bundan tashqari har xillari bor. 50 mingdan, opalar. Razmer ketaveradi, mana, cho'zilib, balki 56, 58 opalarimizga ham sig'ib yuboraveradi. Mandagi mana bunaqa razmerdagi opalardan boshlab hamma razmerga ketaveradi, cho'ziladi. Razmer standart 50 mingdan, opalar. Shoshilinglar, расцветка ni 4000 xili bor. Hammanglarni kutamiz.